Assalomu alaykum, aziz vatandoshlar, aka ukalar, opa singillar. Moskva, Toshkent, Sankt Peterburg, Toshkent yo'nalishi bo'yicha davlat tomonidan qo'yilgan рейсовый avtobusimiz, aka ukalar, o'zinglar ko'rib turgandek videoda. Aka ukalar, bu avtobuslarimiz davlat tomonidan qo'yilgan рейсовый avtobus. Kimda kim ketadigan bo'lsa, ekranlarga ishonchli raqamlar qo'yib qo'yamiz, bemalol qo'ng'iroq qila olasizlar, aka ukalar. Ichki holatlarini ko'rsatib o'tamiz, aka ukalar. Bagajlarimiz mana, har bitta odamga 50 kilo, 60 kilo, bitta chemodan, ryukzak положено, aka ukalar. Mana ichki holatlarini ko'rsatib o'tamiz endi aka ukalarimizga. Mana, aka ukalarimiz o'zi o'rindiqlarida o'tirishibdi, aka ukalar. Зарядное устройство, konditsioner, hamma ishlaydi, aka ukalar. Kimda kim shunaqangi avtobuslar ketadigan bo'lsa, ekranlarga ishonchli raqamlar qo'yib qo'yamiz, bemalol qo'ng'iroq qila olasizlar, aka ukalar. Tanlovda adashmanglar, sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.